Ham pasaytirib, xohlasa kuchaytirib. Masimiz размер 220 ga 170, 5 yil garantiyasi bor, ikki tomonlama. Oyoq tomonlarda sandiqlari ham bor. Mana boshlamalarni ko'ring, o'ta мягкий qilib ishlangan. 100% коробка dan. Shkafimizga keladigan bo'lsak, mana shkafimizni ko'ring. 260 ga 220, o'rtalari panorama, sinmaydigan, netmaydigan, original tozasidan toza. Ichlari ham 100% PVA, original toza ichlari. Ko'z tortadigan, ko'ring. Mana ruchkalarni ham ko'ring, mana yaqinlashtirib olib keling. Mana ruchkalarni обычно o'ta chiroyli narsa, Xudo xohlasa. Ichlariga kuyov bolamizni kostyumiga va shimiga. Mana o'zi tortadi. Bu tomoni ayollar uchun, tepasi полка, вешалка. Termomizga keladigan bo'lsak, termomizda mana подсветка lari bor va g'aladonlarni o'zi tortadigan. Tumbasi bonusga qo'shib beriladi. Bu komplektimiz упаковка holatida uyingizga yetib boradi va yig'ib berishini albatta kelishilgan holatda yig'ib, chiroyli qilib доставка larni qilib beramiz. Kimga shunaqa mebel kerak bo'lsa, ekranda raqamlarga qo'ng'iroq qiling. O'rtoqlarga tirs tirs qilib ulashib qo'yishib, sog' bo'lasizlar. Bo'ldi.